Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan uslub haqida gaplashamiz. Buning uchun bizga hech qanday Play Market va hech qanday o'yin programmasi kerak emas. Bizga faqatgina Google kerak bo'ladi. Google, ya'ni bu internetda pul ishlash mumkin bo'lgan sayt haqida gaplashamiz. Tushunarli? Bugun sayt haqida gaplashamiz. Ya'ni internet Google ga yozishimiz mumkin. Mana birinchida yozganman men Shop Public deb yozamiz. Tushunarli? Menda mana birinchida yozilgan shuni bosaman. Shop Public. Bosdim. Shu tariqa ochiladi. Sizlarda ham xuddi shunday ochiladi. Hech qanaqa farq bo'lmaydi menikidan. Sizlar faqat registratsiyani bosasizlar. Registratsiya turibdi pastida. Registratsiyani bosasizlar. Registratsiyani bosgandan keyin mana men kirib ketdi, shunday kirib ketdi-da, chunki men registratsiya qilganman. Mana ishlagan ozgina pulim ham bor, 6.5 rubl turibdi. Bu yerdagi zadaniyalar juda ham oson. Sizlar registratsiya qanday qilasizlar? Danilaringiz kirgizasizlar. Xuddi shu tariqa sizlarga pin kod beradi. Login parol hammasini yozib bo'lganingizdan keyin mana. Xuddi shu tariqa pin kod beradi. Iloji boricha buni screenshot qilib olinglar yoki telefon bir joyiga saqlantirib qo'yinglar. Pin kod juda ham ko'p kerak bo'ladi. Endi undan keyin nachat robotuni bossanglar, sizlarda ham xuddi shunday shu tariqa ochiladi mana menikiday. Oyna ochiladi. Keyin bu oynadan nima qilamiz mana? Xo'p, bu burchakda ko'rayotgan bo'lsanglar mana burchakda joyini bossak mana hamma narsa ochiladi. Настройки, анкета, тест, достижения va hokazo. Ежедневный бонус. Sizlar настройкага kirasizlar birinchi bo'lib. Nachat robotuni bosgandan keyin настройкага kirasizlar. Mana настройкага kirsanglar xuddi shu tariqa sizlarga nomer beradi. Birinchi kirgizgan loginingizlar sizlarning o'zingizlarniki bo'ladi bu yerda faqat va Google orqali kirgan akkauntingizlar va mana oxirgi telefon nomer telefona degan joyi sizlarda bo'sh bo'ladi. Shu joyiga sizlar telefon raqamingizni kirgizib, tagiga tushamiz mana. Tagiga tushganlaringdan keyin mana bu joyda mana oxirida pin kod deb so'rayapti. Shu pin kod degan joyiga sizlar o'zingizlarning pin kodingizni, ya'ni 4 ta raqam bo'ladi, shu raqamni kirgizib, mana saqlanit tugmasini bosasizlar. Tushunarli? Saqlanit tugmasini bosgandan keyin sizlarda telefon raqamingizlar saqlanib bo'ladi o'sha joyda. Tushunarli? Bu anketa test degan joyi bor mana. Anketa test. Shu joyini to'ldirasizlar mana. Kimdir ishlasa ishlaydi, uylangan bo'lsa uylangan, pol, mana tug'ilgan kuni va hokazo i saqlanib. Davlatni tanlab saqlanib bosadi. Undan keyin bemalol sizlar zarabatovetni bossanglar bo'ladi. Zarabatovetni bossak mana zadaniya, посещение письма va hokazo. Biz zadaniyaga kiramiz. Zadaniya bajariladi bu saytda asosan. Zadaniyaga kirsanglar, zadaniyalar sizlarga quyidagicha ochiladi mana. Qancha pul to'lashigacha. Masalan, mana u skachet расширенный перейти по реферальной ссылке deyapti. Shu zadaniyani bajarsak, masalan, mana shuni bizga 10 rubl berar ekan, tushunarli? Masalan, zadaniyaga kirsak, nima qilish kerakligi hammasi yozilgan mana. Mana bu oxirida emas mana. Aytayapti mana, сначала нужно установить расширение по первую ссылку, создать в нём кошелёк deyapti. Tushunarli? Xullas, shu yerda nima qilish kerakligi yozilgan bo'ladi, shuni qilasizlar va oxirida bo'lgan начать выполнениеni bosasizlar. Tushunib olgandan keyin va ularga qilgan narsalarni отчётini jo'natsanglar, sizlarga 10 rubl tashab beradi. Xo'p, endi xo'p, boshqalarini ham ko'ramiz. Masalan, mana 2 rubl. Bular osonroq bo'ladi. Podpiska na chat Telegram deyapti. Telegram chatga podpisatsiya qilsanglar, sizlarga 2 rubl beradi. Tushunarli? Va hokazo, mana kopeykalar bor. Mana 1 rubl masalan, bu yerda ham. Mana juda ham ko'p, 494 ta stranitsa bor ekan. Keyin bu zadaniyalarni bajarmoqchi bo'lganlar, shuni bilinglarki, agar haqiqatdan shu saytga kirib pul ishlamoqchi bo'lsanglar, sizlar albatta rus tilidan xabaringiz bo'lishi kerak. Tushunarli? Rus tilini bilmagan odam bu yerda pul ishlamaydi, chunki sayt rus tilida. Mana juda ham ko'p zadaniyalar, juda ham ko'p anaqada bemalol tanlab bajarishingiz mumkin. Masalan, mana 1 rublga yetmaydi. Mana masalan 1.5 rubldan ko'proq. Mana masalan 5 rubl berar ekan. Zarabatoy без вложений на своём интернете deyapti. O'zining sharti bilan bajarasizlar, pulni beradi. Masalan, mana 3 rubl bot va Telegram deyapti. Masalan, bossam bot va Telegramga hozir mana shartini tushuntiradi menga. Mana aytyapti. Обязательно заработать 30 рублей. Не надо присылать скрин, что ведётся проверка в хокозо чунарле. Shu shartini bajarasizlar, sizlarga сразу tashib beradi mana nachatni bosganingizdan keyin. Shartini bajarasizlar va ularga ozgina отчёт jo'natasizlar, keyin sizlarga aytilgan pulni tashab beradi. 3 rubl mana qancha edi?
şu pulni sizlarga tashab beradi. Şu joyda nastroykaga kirib, telefon raqamingizni kirgizish esingizdan chiqmasin. Saqlang qilib, kirgizish uchun sizlarga pin kod beriladi o'zi. Ko'rsatdim buni qanaqa ko'rinishda berilishini, 4 ta raqam. Shuni kirgizib saqlang qilasizlar, albatta. U esingizdan chiqmasin. Va yana hop, anketayı test to'ldirasizlar. Bundan keyin endi bizga pul yechadigan joyi qiziq, to'g'rimi? Pul yechadigan joyi hammaga qiziq bo'ladi, mana finansiy degan joyiga kiramiz mana. Finansiy. Rubl rasmi turibdi. Vivesti stres degan joyiga kirsak, stres degan joyiga. Bizga mana bu dostupnmi deb so'rayapti. Da, ya'ni bir kunda 3 marta, 1 marta 3 kunda ekan. 1 marta 3 kunda ichishimiz mumkin ekan. Mana men Payer kashalogimni kirgizib qo'yganman, Payer nomerimni. Mana bu joyga summani yozamiz. Masalan, minimalka summa bu yerda 3 rubl, tushunarli? Bizda 6,5 rubl yetsam bo'ladi. Faqat bitta narsasi bor. Ama şu joyga e'tiborni qaratsin. Mana statusa degan joyi bor, ko'ryapmiz, ha? Statusga kiramiz. Agar hozir yechmoqchi bo'lsam men, menda pul yechilmaydi. Sababi mana vash uruven deyapti, novoy chok, ko'ryapsizlar, vash uruven novoy chok. Pulni yechish uchun bizda urovenimiz yo student bo'lish kerak yoki undan baland, ya'ni mana o'qitni va hokazo, tushunarli? Student bo'lish uchun 50 ochko yig'ishimiz kerak. Hozir menda 21 ochko bo'ldi. 50 ochko yig'sam, men ham student uruviniga o'taman va men bemalol 3 kunda bir marta shu saytdan yiqqan pullarimni Payer kashalog va Kiwi'ga yetishim mumkin bemalol. Tushunarli? Pul to'laydigan sayt. Bu yerda sayt sizlarga aniq pul to'laydi. Ularga qanday foyda tegadi? Bu yerda sizlar zadaniya bajarsanglar, masalan, botga ulan deyapti yoki YouTube'da qaysidir kanalga podstatsiya qilinglar deydi. O'sha ularga tegayotgan foydasi. Va ularni shartini bajarsanglar sizlarga ham qanchadir miqdorda pul to'lab beradi, tushunarli? Bu narsani eslatib o'tmoqchiman. Ko'pchilik obunachilarim Kiwi kashalog ochdik deb menga Telegram'dan yozyapti-da. Kiwi kashalogni qanday ochganini men tushunmayapman. Chunki mana Kiwi kashalogda Play Market'dan ustanovka qildinglar, to'g'rimi? Masalan, Play Market'dan ustanovka qilgandan keyin ozgina u bu narsasini yozib, masalan, kirdinglar, to'g'rimi? Xuddi shu tariqa ochiladi sizlar. Mana, xuddi shu tariqa ochilgan. Bu degani Kiwi kashalog ishga tayyor degani emas. Tushuninglar-da shuni. Kiwi kashalog bu Rossiyaning ilovasi. Tushunarli? Bu kashalogni sizlar hech kim yordamsiz ochishingiz uchun sizlarda kamida bitta Rossiyan ishlaydigan nomeri bo'lish kerak yoki Rossiyada tanishingiz orqali Kiwi kashalogni ochishingiz mumkin. Boshqacha yo'li ham bor. O'zbekistonda qanday ochsa bo'ladi? Bu tariqa ochilgan, bu sizlarda hali ishga tayyor emas. Kiwi kashalog chunki sizlar hali Uzcard'ga yecha olmaysizlar. Tushunarli? Masalan, Perevodi na kartaga kirsanglar, mana Uzcard turibdi, haqiqatan Uzcard bor. Xo'p, Uzcard'ga kiradigan bo'lsam, mana Uzcard'ga kiradigan bo'lsam, menda chiqyapti Rossiya Federatsiyasi deb, to'g'rimi? Ruchni o'qitiram. Masalan, Drugiy stranaga kirib, qaranglar. Shu joyga e'tibor beraman. 5266699 ga. To'g'rimi? Shu raqamga telefon qilib, mana ishlash vaqtini ham, sizlarga adresini ham cho'tki ko'rsatib qo'ygan. Shularga xabarlashib, Kiwi kashalogingizga masalan Uzcard ulatib, keyin ishga tushirishingiz mumkin. Undan oldin sizlar Uzcardga hech qanaqa pul yecha olmaysizlar. Kiwi kashalogni ochishni hamma biladi, faqat uni ishga tushirish muammo O'zbekistonda, chunki bu Rossiyaning ilovasi.